Bolalar, mana sinfdoshlar gruppasigachi bir salommi, nuqtami, hech yo'q, bir o'lib ketsin, meni zapalimni tashlashib, hech yo'q, ashuni muhokama qilib gaplashaylik. Diyonatlaring ham qolmabdi, to'g'risi. Raz gruppani mana shunaqa o'ldirishga harakat qiladigan bo'lsa, gruppani nomini o'zbek kino qilib qo'yaylik. Oxirgi marta go'sht kilosi 4 ming bo'lganda yozgan ekanmiz. Ashu va shuncha yozmaganga yarasha bir o'rinli bo'lib ketishgan bo'lsang ham mayli ekan. Bari o'nni yo'qlar mana shu yerda, mana shu. Mahallada ishsizlik ro'yxatida birinchi o'rinda turadiganlar. Bitta ham ten millioner bo'lib ket bo'lmasa, bizni ham ko'tarish orqasidan. Bu bizni gruppada yozilgan xabarlardan ko'rachi, yangilik xabarlarda kelayotgan ana yer qimirlagani haqidagi xabarlar soni ko'payib ketdi. Ko'z tegmasin, har hafta 2 marta yer qimirlayapti, ammo bizni bolalar qimirlamayapti. Qizlarda aytmasa ham bo'ladi. Instagramda qizlar erga tegsa, mana shu yer yuziga jar soladi, biznikilar indamaydi mana shu. Nomiga bo'lsa ham haligi to'ydan 1 soat oldin bolalar to'yga kelaveringlar, manzil Kandachogan tarafga qarab yuraverasizlar deb qo'ysa ham mayli ekan. Xuddi biz borib oltichini mastab ichib olib, beva baqa raqsini ko'rsataveradigan deb tishlab olaman yozish.